Kiyev sudi O'zbekiston sobiq prezidenti Islom Karimovning qaynjiyani Akbarali Abdullayevni 1 yilgacha hibsda saqlash haqida hukm chiqardi. Sudya Natalya Vasilyevaning aytishicha, bunday ajrimga O'zbekiston bosh prokuraturasining Abdullayevga nisbatan qo'zg'agan jinoyat ishi va uni O'zbekistonga ekstraditsiya qilish talabi sabab bo'lgan. 1993-yilda imzolangan Minsk shartnomasiga muvofiq MDHga a'zo davlatlar, jumladan O'zbekiston va Ukraina o'zaro huquqiy yordam berish mas'uliyatini olgan. O'zbekiston bosh prokuraturasi 33 yashar Akbarali Abdullayevni o'zgalar mulkini o'zlashtirish, chet el valyutasini yashirish, mansabga sovuqqonlik bilan qarash va jinoiy faoliyatdan olingan yuzlab million dollarni legallashtirishda ayblamoqda. Prokuror Marina Kimning sudga ma'lum qilishicha, Kiyev prokuraturasi O'zbekiston bosh prokuraturasi yuborgan talabi asosida ekstraditsion tekshiruv olib bormoqda va bu tekshiruvlar hozircha oxiriga yetgani yo'q. На данный момент прокуратура города Киева проводится экстрадиционная проверка. Она еще не завершена. На проведение проверки прокуратуры города Киева 60 дней. Marina Kimning ishonishicha Akbarali Abdullayevda Dominikan Respublikasi pasporti bo'lgani uchun u hibsdan chiqarilsa, Ukrainada qolishiga prokuratura kafolat bera olmaydi. Marina Kim Abdullayevga nisbatan O'zbekistonda qo'zg'atilgan jinoiy ish jiddiyligi va Minsk xalqaro shartnomasini inobatga olib, suddan uni ozod etmaslikni so'radi. Akbarali Abdullayevning advokati O'zbekiston bosh prokuraturasi ilgari surayotgan ayblovlar asosida himoyasi ostidagi shaxs allaqachon jazo muddatini o'tab chiqqanini aytdi. Круглосуточный домашний арест. Никаких сложностей нет, практика есть. У меня люди с более серьезными обвинениями по другим экстрадициям находятся в таких условиях. Advokatning Ukraina qonunlariga tayanib ilova qilishicha, Abdullayevga qo'yilayotgan ayblovlar uni qamoqda saqlashni nazarda tutmaydi. Akbarali Abdullayev ham o'ziga nisbatan O'zbekistonda qo'zg'atilgan jinoiy ish eski ayblovlarga asoslanganini ta'kidladi. Если я уеду в Узбекистан, я умру, это 100%. Но я еще согласен был бы, если я сразу умер бы. Они будут пытать, а потом убьют меня. Я потом умру на зоне. Я эти пытки видел уже. И из-за этого, уважаемый судья, я хочу вас попросить, чтобы вы отнеслись к этому делу более обширно. Akbarali Abdullayev siyosiy boshpana olish uchun kurashish niyatida ekanini bildirdi. Sudya Abdullayevning uy qamoqda saqlash haqidagi iltimosini inobatga olmadi. Sud so'ngida sudya prokurorga Abdullayev ekstraditsion ishining qanday borayotgani borasida har ikki oyda bir hisobot berib borishni topshirdi.